Ayrıklarda kışla hocayla gide dastlap ki hasıl darlık kotarılgen parla galla maydanlarda orum kambaylar yordamıda rızk rozumuz yığıp boşage maydanlar işsiz ahalı vakillerge bolib berilayotgan bolsa paxta dalalarda ham muhim agroteknik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu borada prokuratura organlari tomonidan ham keng qamrovli targ'ibot tadbirlari o'tkazilyapti. Mavzuni muxbirimiz Andijon viloyati misolida davom ettiradi. Andijon viloyatining Bo'ston tumanida joriy yil hosili uchun 4789 gektar maydonga boshoqli don ekilgan. Bugungi kunda g'alla maydonlarida o'rim ishlari davom etmoqda. 13360 tonna shundan 6280 tonna jamg'armaga, 7080 tonna birja orqali sotish belgilangan. G'alla maydonlarini sifatli va to'liq o'rib yanchib olish uchun tuman bo'yicha jami 15 ta o'rim otryadi tashkil etildi. G'alladan bo'shagan maydonlarga 4706 gektar takroriy ekin ekish belgilangan. Bu budaylarda a'zolarimizda 40 ta a'zomiz bor. A'zolarga tarqatib, pirislarni ham shu a'zolarga yoshlar nimasi bor, ashlarga ham berib, takror ekinlarni yillarda bo'lib beramiz ularga, a'zolarga. Endi buda o'rim tugagandan keyin yong'in xavfsizligiga e'tibor berib, yaxmasdan ash pirislar topshiramiz. G'o'za parvarishi ham alohida e'tiborda. Bu yil 4400 gektar maydonda chigit undirib olindi. Hozirda shonalash, gullash jarayoniga kirgan. Shuningdek 30079 gektar maydon 6-8 martadan kultivatsiya qilindi. Hozirda Bo'ston tuman prokuror tomonidan tasdiqlangan ishchi guruh a'zolari tomonidan olib borilayotgan agroteknik tadbirlarda aniqlangan qonunbuzilish holatlari tuman prokuraturasi taqdim etilgandan so'ng u taqdim etilgan ma'lumotlardan kelib chiqib tegishli bo'lgan prokuror nazorat hujjatlari qo'llanilmoqda. Xususan hozirda fermer xo'jaliklariga a'zo bo'lgan ishchi xodimlarning oylik maoshlarini vaqtida to'lab berilishini alohida nazoratga olingan. Bugungi kunda paxta maydonlari hasharot va zararkunlarga qarshi kurash bo'yicha tumandagi mavjud 15 ta o'q hamda shtangil moslamalar ishtirokida hasharot va zararkunlarga qarshi ishlash bo'yicha tizimli ish tashkil qilingan. O'g'ularni tunda ishlashni nazorat qilish bo'yicha tuman prokuraturasi tomonidan tuzilgan ishchi guruh doimiy ravishda tunda nazorat ishlari olib borilmoqda. Belgilangan tartibda fitosanitar talablarini bajarmagan fermer xo'jaliklari aniqlanib, ushbu fermer xo'jaliklar bo'yicha to'plangan materiallar tuman prokuraturasi ishchi guruhiga taqdim etib borilmoqda. Tabiatni muhofaza qilish to'g'risidagi qonunning 29-moddasida atrof muhitni muhofaza qilish va tabiiy resurslardan oqilona foydalanish sohasidagi qonunchilik talablari buzilishining oldini olish, uni aniqlash va unga chek qo'yish alohida belgilab qo'yilgan. Bu borada tuman prokuraturasi tomonidan tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Bir so'z bilan aytganda, qishloq xo'jaligidagi muhim agroteknik tadbirlar avvalo hosildorlikni oshirishga qolaversa, yerdan unumli foydalanib, aholi daromadlarini ortishiga ham xizmat qilmoqda.